Assalomu alaykum, assalomu alaykum. A'zo shahrimiz maka. Bu holda kech bo'lganda qaramasdan, aka, kech bo'lganda qaramasdan, Surxondaryoda yangi partiyada yana bola sog'larimiz yetib keldi. Bo'lmasa Qashqadaryo viloyati G'uzor tumani Jarari mahallasi. Mahallasiga o'sha mashhur Husan Optimchi xonadoniga, aka, yana bola qo'yla keldi. Ko'rsating. O'ta zo'rlardan. Birinchi qoringa tuqqan ona bola bo'g'oz Aka, ichida. Ma. Aka. Ma. Чисто arashan ma. Majlislardan boshqa man sog'liqli. Ko'rsating. Bolalarini ko'rsating, bolalarini, bolalarini shu ko'rsating, aka, ko'rsating. Qo'ylar, obunachlarimiz, Asilbekdan. aka, Xudo xolasa ertaga video qilib yuboramiz, aka. Damini olsin, qo'ylar bir charchoq tushsin endi, xudo xolasa. Surxondaryo qayerdan keldi, akajon, bu qo'ylar? Surxondaryo Oltinsoydik, akajon. Bo'ldi, ma. Mana shu qo'chqordan qochgan deyishyapti. Bari. Qo'chqor ham чисто arashan aka. Qo'ylarni ko'rsating, qo'ylarni. Ha, qo'zilari. Xudo xolasa ertaga soat 9:10ga videosini qo'yib yuboramiz, narx-navosi bilan, aka. Qo'ylar charchoq tushsin endi. Sifat qo'zichalar. Birinchi.